boy emasmiz arzon narsa xarid qilganda. Umringlarni, pulinglarni ortiqcha sarflagandan ko'ra bitta to'g'ri vrach tanlanglar. Bunda umuman qo'rqadigan joyi yo'q. Qo'rqadigan jarayon, men o'ylaymanki, noto'g'ri vrachga tushib qolish. Patsientlarimning orasida eng sho'x desam ham bo'ladi. Tadbirlarda ko'p yuraman, ommada ko'p aralashaman. Fotograflardan iloji bo'lsa mana shu rakursdan olsin, bu rakursdan olmasin deb turardim-da. Operatsiyadan keyingi birinchi haftalik qanday o'tdi? Qancha katta jarayon-a? To'g'ri. Shu jarayonni o'zida men 1 sutkada chiqib ketdim. Men holatim yaxshi edi. Atrofdagilarning sizga bo'lgan munosabati o'zgardimi? Voy, Dilnora opa, rosa chiroyli bo'lib ketibsiz. Bizdan ham yosharib ketibsiz. Xursand bo'ldim endi tashqarida. Ana oldin osilgan yuzlar bilan turardim-ku. Hozir tarang yuzlar bilan turibman-da. Men 40 kilo vazn tashadim va menda kuchli osilish paydo bo'ldi. Narkozdan qiynalmadim men. Psevdokosmetologlar ko'payib ketdi-da. Bu face, bu yuz. Sani bir qorning emas bekitib turadigan, sani bir boshqa joyi emas yopib turadigan. Bir umrga deformatsiya qilib tashyapti. Uni tuzalmaydigan darajaga olib borib tashyapti. Qaytib tiklab bo'lmaydi uni. Hurmatli ayollar, mana shu jarayonlarni hammasini muvaffaqiyatli o'tkazgan patsient sifatida har doim to'g'ri vrach tanlaylar. Mana shunaqa, nima deydi, ishini xatosiz qiladigan. Hammaga assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Mana bugun bizada 15 kunlik rezultat patsientimiz Dilnora biza bilan o'sha 15 kun operatsiya paytida, operatsiyadan keyin nima bo'lganliklari haqida gapirib berish uchun keldilar. 15 kunda facelifting, smart lifting operatsiyasidan keyin bomba rezultat, o'zlari ham juda ham mamnun. Dilnora, qanaqa natija kutdingiz, qanaqa natijaga erishdingiz? Assalomu alaykum, hurmatli aziz ayollar, aziz qizlar va aziz Inoyatovni muxlislari. Men mana bugun 15-kunda turibman, natijamda 15-kunda. Endi hamma narsani, nima deydi, ongli ravishda minimumni kutaman har doim. Chunki men ko'p narsaga, nima deydi, fan tarafidan, shu ilm, meditsina tarafidan qaraganim uchun unaqa ko'p narsa kutmayman. Lekin har doim kutganimdan oshiq bo'lyapti. Hozir ham kutganimdan oshiq. Operatsiyadan oldin, mana hozir siz 45 yoshga kiryapman deganingizga o'zim даже ishonmadim. Operatsiyadan keyin juda ham o'zgargansiz. Yaqinda ham aytdim, solishtirdik rasmlarni, umuman juda ham yosharga o'zgargansiz. Albatta bu yaxshilikka. Va operatsiyadan oldin baribir qo'rquv bo'ladi har bitta patsientga. Nimadan qo'rqqansiz? Narkozdan bo'lishi mumkin, og'riqdan bo'lishi mumkin, o'zgarishdan bo'lishi mumkin. Nimadan qo'rqdingiz? Endi masalan bu savolni hozir menga emas, birinchi marta operatsiyaga kirgan odamga berganingizda balki boshqacharoq bo'lardi. Menda bu operatsiyalar, plastik xirurgiyadagi qo'rquv degan narsa umuman yo'q. Chunki bu jarayonlarni уже 4-ga kirishimman. 4-ga kirganim uchun umuman qo'rqmayman. Kirishdan oldin baribir juda katta massiviy vrachlarni komandasi bilan har doim gaplashib, maslahatlashib kiraman va har doim o'zini hurmat qilgan vrachlarning oldiga boraman. O'zini hurmat qilgan vrach birinchi analizni tekshiradi, sani holatingni tekshiradi, sanga mumkin emasmi, mana bu haqida ko'rsatma beradi va shundan keyin sani o'sha nima deydi, o'zini qo'pol qilib aytganda pichog'ini tagiga oladi-da. Men har doim mana sizlar bilan gaplashganman, sizdan tashqari boshqa shu plastik jarrohlar bilan gaplashganda ham o'sha o'zimni fikrlarimni, o'zim qarorlarimni takomillashtirib borganman-da, усовершение deydi-yu. Nima qilishim kerak, qaysi vrach tanlashim kerak, qanaqa qilsam to'g'ri bo'ladi, narkoz haqidagi tushunchalar. Endi bu narkozni men bariatriyada olib ko'rdim. O'sha nima deydi, lipoksiyatsiya, abdominoplastiklarda olib ko'rdim. Hozir u nima deydi, mif gapiradigan narkozlar qolmagan O'zbekistonda. Aynan bu planoviy xirurgiya-ku. To'g'ri. Plastik xirurgiya bu planoviy xirurgiya. Sen bemor bo'lib kelmaysan, bu yerga patsient bo'lib kelasan. Sog'lom bo'lsangina sani nima deydi, o'sha plastik operatsiya qilinadi-da. Mana glavoy shuni tushunish kerak ayollar. Asosiysi mana shuni tushunish kerak. Sen sog'lom bo'lsangina qilishadi. Sen bemor bo'lib kelmaysan, son sog'lom patsient bo'lib kelasan va senda o'sha yuz tuzilishingni qanaqadir
ko'rsatmalar bo'ladi. Biz aytamiz o'sha yer tortish kuchi, gravitatsiya, to'g'rimi? Biz ozganimizdan keyin yer tortish kuchi bor, bu fizik qonun, hamma narsa pastga qarab osiladi. Bu pastga qarab osilishi ayollarni bir 15-10 yoshga qari ko'rsatishi mumkin. Va bundan nima deydi, oynaga qarab o'zingdan qoniqmaslik paydo bo'ladi. Masalan, menda shunaqa bo'ldi. Men 40 kilo vazn tashadim va menda kuchli osilish paydo bo'ldi, ptos paydo bo'ldi. Butun tanam yuzlab paydo bo'ldi bu. O'sha ketma-ketlikda o'sha narsani bartaraf qilib bordim va men narkozga bir 4-marta kirganim uchun bu narkoz haqida menda umuman nima deydi, qo'rquv yo'q. Chunki narkozdan qiynalmadim men. Qiynalmaganman. Mana shu 3 ta jarayon bo'lsa, bu 4-si bo'lsa, umuman hozirgi gazovoy narkozlar shu operatsiya tugagandan keyin bir adashmasam 1,5-2 soat ichida o'zingga keltirib qo'yadi. Hech qanaqa bosh og'rig'i ham bo'lmaydi. Menimcha buni men emas, hamma o'tayotgan ayollar shunaqa desa kerak. Menimcha hamma ham ko'rgan ayollar, shu operatsiya jarayonidan o'tgan ayollar bu narsani inkor qilmaydi. Endi umumiy shu narsani qilmagan, qildirmoqchi bo'lgan va qo'rqib qo'rquvda bo'lib turgan ayollarga men aytmoqchimanki, bunda umuman qo'rqadigan joyi yo'q. Hurmatli ayollar, hurmatli qizlarimiz, narkoz emas, asosiy bir qo'rqadigan jarayon, men o'ylaymanki, noto'g'ri vrachga tushib qolish. Bu narkozlar emas, bu apparatlar emas. Apparatlar ham zo'r hozir. Nanotexnologiyalar hammasi, asosiy shu qo'rqinglar noto'g'ri vrach tanlab qo'yishdan. Albatta, vrach tanlash juda ham muhim. Bitta savolim har doim o'ylayman, mana masalan mani qayerdan topdingiz va nima sizga mani tanlashga turtki bo'ldi? Men masalan shu operatsiyangizni man qilishimni nima uchun xohladingiz? O'sha haqida bilgim keladi-da, men постоянно. Men endi bu jarayonga kelguncha endi menda umumiy kardinal o'zgarish bo'lyapti-ku, baribir hamma taraflama. Masalan, men 97 kilodan shu 60 kiloga tushib kelganman. Bu narsalar men O'zbekiston birinchi chet elliklarni ko'rishdim. SNG, men bloshinni ko'rish boshladim. Sandar Afanasiyni yuzim bo'yicha-da, yuzim bo'yicha. Chunki yuzim bo'yicha men O'zbekistonda hech kimga ishonmay turdim, to'g'risi. Yuzim bo'yicha ishonmadim, lekin Nijniy body lift, mamoplastikada O'zbekiston zo'r. O'zbekistonga gap yo'q. Bir men 20 ta vrach kuzatdim, 20 ta vrach. Endi O'zbekistonda juda ko'p vrachlar, yaxshilar ko'p. 20 tadan keyin 10 talik saralab oldim. Keyin 10 tadan 5 tani saraladim. Keyin 5 tadan 3 ta qoldirib, keyin 3 tani atrofida aylanverdim, boraverdim, hammasidan maslahat qilib boraverdim. Keyin mana shunaqa tanlanish bo'lyapti. Endi yuz masalasida menda bitta narsa bo'ldiki, bizani O'zbekistonda shu mentalitet shunaqaki, ayollar, men bilaman, sizda juda ko'p ayollar unaqa o'tkazib ketgan, tajriba borligini bilaman. Lekin hech kim yuzini ko'rsatishga xohlamaydi. Mentalitetda uyaladi. Kimdir eri ruxsat bermaydi, kimdir nimasi ruxsat bermaydi. Ishonaman va men buni ko'rib turibman. 2021dan beri kuzatyapman. Sizda chok tozada. Endi lipoksatsiyalar qilganda, o'sha abdominoplastika qilganda choklarni ko'ramiz-ku biz bari. Choklarni iziga qaraymiz. O'sha nima deydi, asimetriya bo'lmagan holatlarni qaraymiz, buni detalni kuzatamiz. Masalan, siz bilan birga ishlayotgan nechta vrach kuzatamiz. Masalan, men bir vaqt o'zida endi men bitta shu o'zgarishga kirayotganim uchun hech nimani kuzatmasdan aynan shu plastik jarrohlarni kuzatishni boshladim-da. Va sizni topganim, men endi sizga esingizda bo'lsa savol berdim. O'sha Sandar Afanasiylarga o'xshab chiqadimi deganda, "Opa, men undan ham zo'r qilib beraman, men sizni undan ham yangi metodda qilib beraman" degan gapingiz menga yoqib qoldi va undan oldin o'sha choklar bilan ishlashingiz, asimetriya qilmaslik va hech qanaqa siz haqingizda nima deydi, baribir siz nima qila olmaysiz, uni bloklay olmaysiz, yomon ma'lumotni. U hech qanaqa ilojingiz yo'q, ana bloklay olmadi-ku. To'g'ri. U qila olmaydi, uni og'zini yopa olmaysiz. Agar menda ham yomon bo'lsa, hozir men aytamanki, "Yo'q, bu noto'g'ri, bunga qildirmanglar" deb yuborishim mumkin-da. To'g'ri. Mana shu narsalar bo'lmaganligi sababam men sizni o'sha aksioma darajasidagi to'g'ri tanlanayotgan qaror dedim va sizni tanlashga qaror qildim. Meni ishontira oldingiz. Keyin men bitta vasvas keldida menda. Endi ayollarda shunaqa bir vasvas bo'ladi-yu. Ani qovurg'amni ham oldiraman degan vasvas bo'ldi menda. Keyin borib 5-6 ta vrach bilan gaplashdim. Bo'ladi dedi. Men u haqida to'liq ma'lumotga ega emasman dedi.
kimdir bu dedi, kimdir u dedi, kimdir qildiravering dedi, kimdir aytdiki, yo'q siz dedi chidolmaysiz bunga deydi. Ular ham zo'r vrachlar. Конечно. Lekin ularda to'liq ma'lumot yo'q ekan. Keyin menda shu miyamdagi o'sha vasvasani kimdir chiqarib berish kerak edi-da. Bu noto'g'riligini bilmayman, lekin qildirgim kelyapti shu narsani. Keyin men siz oldingizga keldimda o'sha Kudzayevani qanaqa qilamiz dedim. Keyin siz shundan menga qaradingiz, aytdingizki, opa siz bo'yingiz past, sizga to'g'ri kelmaydi degan gap bo'ldida. Bu уже menda o'sha miyamda sindirdi o'sha. Qarori sindirdi. Chunki bu bekorga gapirmayapti. Bu o'sha nima deydi, ayollarning figurasi bilan mukammal ishlaydiki, o'sha Kudzayeva o'sha qovurg'a sindirish menga to'g'ri kelmasligini bittada ishontirib gapirib bera oldi-da. O'sha ishontirish bor-da. Ishonish uchun vrach o'zi malakali bo'lishi kerak. Vrachda o'sha katta kompetensiya deydi-yu, tajribalar, bilimlar, ko'nikmalar, odamlar parametrlari bilan ishlash. Mana shu narsa meni o'sha sizda sizni to'liq tanlashga asos bo'ldi shu narsa. Shu uchun aytamanki patsientlargaki, keling konsultatsiyaga. Nima savollaringiz bo'lsa bering, mana may-iyun oylarini bepul qilib qo'ydim konsultatsiyani. Nima uchun? Patsient qo'rquvni yengishi uchun, nimadir o'ylaydi, boshqa bo'ladi. O'shalarning savoliga to'liq javob olishi uchun konsultatsiyaga kelish kerak. O'sha uchun chaqiraman. Masalan, siz uyingizda o'tirsangiz qo'rqib o'tiraverasiz. Kelmasangiz, harakat qilmasangiz, o'zgarishga ham qadam qo'ymasangiz, hech narsa bo'lmaydi. To'g'ri. Operatsiyadan keyingi birinchi haftalik qanday o'tdi? Masalan, men operatsiya bo'lmaganman, lekin ko'pchilik patsientlarimiz so'rashadi, qanaqa bo'ladi? Og'riq bo'ladimi yoki deylik qanaqadir diskomfort bo'ladimi? Nima bo'ladi? O'sha haqida gapirsangiz, birinchi haftalik. Endi mana birinchi haftalik hozir masalan meni jarayonga kelsak-da, men bitta smas lifting bo'lmadi-ku menda. Menda masalan bu kamkibishlar, brilyalar olindi, ko'z usti tegi, qoshlar olindi. Masalan, qancha katta jarayon. To'g'ri. Shu jarayonni o'zida men bir sutkada chiqib ketdim. Men o'sha holatim yaxshi edi. Diskomfort bor, spazm bor, bo'ladi. Endi masalan, men nima demoqchiman? Bundan qo'rqqan ayollarga aytmoqchimanki, biz ongli ravishda tug'amiz-ku. Tug'ish oldida hech nima emasda bu narsa. To'g'ri. Hech nima emas. Va endi solishtirmoqchi bo'lsak, qanaqadir qulog'imiz og'rib qoladi, to'g'rimi? Yoshligimizda qulog'imiz og'rigan. Endi o'shandan sal kamroq nima deydi? Og'riq bo'ladi. Og'riq bor. Endi og'riq bo'lgani bilan u masalan hozir yo'l ko'p-u, ukol qilishadi. Boshingda doktor skori kelib ketadi, masalan, uyga chaqirsang, har xil tabletkalar bor, har xil, to'g'rimi? Hab dorilar bor, uni ichsang, o'sha nima deydi, og'riqlarni bartaraf qilib beradigan narsa. Bu 5 kunlik davomida endi menda umumiy bu butun hammasi bilan ishlangani uchun shu ko'zimni yumilishi bo'lib qoldi. Ko'zim yumilishi, shu skochlar, keyin mana bu korsetlar, steplerlar yotganda quloqni yoqqa bu yoqqa endi yotolmaysan. Operatsiya bo'lgan odam baribir bu narsaga ko'nikish kerak, bu narsaga kelish kerak. Vaqtinchalik, lekin buni natijasi juda uzoq. U 15 kunda, menda 15 kunda emas, menda o'sha 3 kunda o'zim holatimga keldim. 5 kunda o'sha bemalol edim, 5 kunda o'sha og'riqlar tark etgan edi. O'sha 7 kunlarda ko'rdingiz, o'sha kelib ketib yurdim. 7 kunda o'sha ko'chaga chiqib ketgan. Yaxshi tarafga o'zgarish bo'ladi. Kundan kunga og'riqlar san bartaraf etadi. O'sha asosiy og'riq emas, shu 2-3 kunda bo'ladigan shishlarda. Shu shishlar endi o'zingni bir qabul qila olmay turasan, oynaga qarab shu qabul qila olmay turadigan taraflari bor. To'g'ri. Va yana bitta savolim bu, atrofdagilarning sizga bo'lgan munosabati o'zgardimi? Mana shu operatsiyadan keyin ko'pchilik operatsiya, masalan, plastik xirurgiya nima beradi deyman. Men aytamanki, plastik xirurgiya birinchi navbatda senga motivatsiya beradi, samootsenka yuqori bo'ladi va albatta atrofdagilarning senga bo'lgan munosabati yaxshi tarafga o'zgaradi deyman. Estetik zavq. Shu narsa sizga nima berdi? Estetik zavq. Kechqurun aylangani chiqdim. Kimyogarlar Madaniyat saroyini oldida turaman, Chirchiqda. Keyin chiqsam, o'sha kimyogarlar kuni bo'lgan ekan. Hamma chiqib kelayotgan ekan. Endi men davlat xizmatchisiman, o'sha rahbariyatni taniyman hammasini ko'rib, men anchadan beri ishga chiqmadim, bir haftacha chiqmadim-da, bir hafta 10 kun ko'rinmadim ishxonada. Endi shunaqa ishxonamizdagi yigitlar qarab, "Voy, oldingi Dilnor opadan asar qolmabdi" deyishyapti-da endi. Endi men uyimdagilar boshqa, endi uyimdagilar har kun jarayonni ko'rib turyapti-da, ular endi menga уже o'rganib ketgan, adaptatsiya bo'lib ketgan, yaxshimi, yomonmi oldingidek. Lekin tashqarini reaksiyasini ko'rsangiz, ular haligi nima deydi, o'sha ishxonamdagi yigitlarni ko'zi o'ynab, xuddi xotinini operatsiya qilib maza qilayotgandek-da. Men o'sha ощущениyani ko'rdimda, yuzida xursand bo'lib. Endi ukalar, endi o'zimizga ukalar. "Voy, Dilnor opa, rosa chiroyli bo'lib ketibsiz, bizdan ham yosharib ketibsiz.
deb nima qilishdi yigitlar. Bu xursand bo'ldim endi tashqarida. E, O'zingga ishonch baland. Okay. Keyin men har kuni ertalab ko'zimni ochib turaman-ku. Ko'zimni ochib turganimda masalan har mana уже 15 kundan beri bo'lsa 15 kundan keyin men уже oldingi Dinora emasman deb turamanda. Oynaga qaraganda shu yotganimda shuni spalnimda oynam turadi-da. Shuni qarab ana oldin osilgan yuzlar bilan turardim-ku. Hozir tarang yuzlar bilan turibman-da. Bu уже umuman boshqa narsa. Buni zavq shavqini shu jarayondan o'tib ko'rgan odam biladi. Mana shuni qilishga qo'rqmasdan kelgan, o'sha moliyaviy mablag' topgan, ya'ni birinchi moliyaviy mablag', keyin duh bilan moliyaviy mablag'. O'sha kelgandan keyin buni zavq shavqi bu umuman boshqacha. Sani o'sha hayoting sifati yaxshilanadi-da. Sifatli hayot. Sen o'zingni har bitta rakursdan qaraganingda o'sha qoniqish hosil qilasan. Oldin qoniqish hosil qilmaysan-ku. Men endi ko'pda o'sha nima deydi? Jamoat diqqatidagi odamman, tadbirlarda ko'p yuraman, ommada ko'p aralashaman. Shu nima deydi? Ommaviy axborot vositalarida rasm chiqib qolganda shunaqani olmaslikka harakat qilardim-da, bekinishga harakat qilardim-da. Shu fotograflardan iloji bo'lsa mana shu rakursdan olsin, bu rakursdan olmasin deb turardim-da. Chunki bu rakursda osilgan joylar bor edi, tushgan joylar bor edi. Bir-biriga to'g'ri kelmasdi-da. To'g'ri. O'sha nima deydi? Deformatsiya bo'lgan joylar bor edi. Hozir men bemalol aytyapman-ku, bu rakursdan ham bemalol qaraydigan darajaga yetdim уже. Bu nima deydi? Hali ham bu natija emas. Hali ham yaxshi bo'ladi. Bu natija emas. Hali ham 15 ishlar kunlik bor. halida. 15 kunlik natija. Endi men o'zi yuz plastikasidan keyin 1,5-2 oygacha deyman reabilitatsiyani. O'shangacha baribir qilinadigan ishlar bor. Hammasini vaqtida qilyaptilar, o'sha ko'sa emasin. Xudo xolasa, bundan ham zo'r rezultat bo'ladi. 1 oydan keyin, 2 oydan keyin albatta qo'yamiz rezultatni. Bu kishini birinchi kelganlarida menga yoqqan narsasi o'zini jasorat, birinchi navbatda kuchli ayol. Men bu kishiga shu birinchi ko'rganimda aytuvdimki, Xudo xolasa sizga juda ham chiroyli rezultat qilib berganim, ishonganimning sababi ham yaxshi odam birinchidan, kuchli ayol. Yaxshi odamlarning ishi ham yaxshi chiqadi. Shuning uchun Xudo xolasa bundan ham chiroyli bo'lib yuring, bundan ham go'zal bo'lib yuring, Xudo xolasa. Mani patsientlarimning orasida eng sho'x desam ham bo'ladi, eng nima desam, zo'r patsientlarimdan biri, esda qolarli patsientlarimdan biri bu kishi. Mana o'zlarini bemalol olib chiqinglar, ko'rsatinglar deyaptilar. Bizda to'g'ri mentalitet degan narsa bor, lekin bu narsani aytmoqchimanki, masalan plastika qildirasiz, men plastika qildirmadim deb yurishingiz bu mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Chunki hamma biladi sizni plastika. Tibbiyotda kimnidir mehnatini bekitishda bu. To'g'ri. Sen o'zing bo'la olmaysan-ku. Qarish tabiiy jarayon-ku. Kimdirlar o'sha ishni ko'rib keladi. Masalan, o'sha meni ishimni ko'rib keladi, lekin o'zi to'g'ri vrach tanlash uchun ham biz ayollar женский solidarmiz. To'g'ri. Biz o'zimiz nima deydi, go'zal bo'lib, boshqalarga go'zal bo'lmaslikka yo'l qo'ymaslik bu juda ham xudbinlikda. To'g'ri. Shuning uchun to'g'ri, mana hozir rosa O'zbekistonda juda psevdokosmetologlar ko'payib ketdi-da. Bular nima deydi, o'sha pichoq bilan ishlab ayollarning yuzini umuman bu Facebook, bu yuz. Sani bir qorning emas bekitib turadigan, sani bir boshqa joyi emas yopib turadigan. Bu yuz bilan ishlaydi. Uni bir umrga deformatsiya qilib tashladi. Uni tuzalmaydigan darajaga olib borib tashladi. Uni nima deydi? Qaytib tiklab bo'lmaydi uni. Uni kimga ishonish kerak? Ertaga shu xato qilmaslik uchun kimdir chiqib berish kerak-da. To'g'ri. O'sha jamiyatda stereotiplarni yorish uchun qaysidir odam qahramonlik ko'rsatish kerak. Men shuncha aytdim-ku, aziz, men qo'rqmayman. Keling, men uyalmayman. Haftalik jarayonni ko'rsatib boraveraylik odamga. Bu meditsina, bu vrach. Masalan, siz shu jarayonga yetib kelish uchun kamida bir 10-15 yil vaqtingizni ketkazgansiz, ilm olgansiz. Uni 3 oy o'qib kelgan kosmetolog ishongan qaytki, bu qaytda bu teri ichiga kirib ketadigan jarayon. Bu muskul bilan ishlaydi. U muskul bilan ishlash uchun anatomiyani tushunish kerak. Anatomiyani o'qish uchun 7 yil Toshmida o'qish kerak. Toshmida o'qimagan odamga borib o'zingni shundoq tashab qo'yish u noto'g'ri. Keyin bu yerda tandem bor, ko'p vrachlar ishlaydi ustingda, bitta vrach emas. Masalan, ayollar tushunishinglar kerak shuni. Har qanaqa plastik xirurgiyada har bitta mana shunaqa jarayonlarda, jarrohlik amaliyotida ikkita qo'l kamlik qiladi. Shuning uchun Azizga o'xshagan baribir boshqa malakali 2-4 ta shu vrachlar kirib turadi. Anesteziolog bo'lish kerak bu yerda, yana yordamchi assistentlar. Mana bu haqida endi men narkozdaman, lekin narkoz ketmasimdan oldin men boshimda shuncha vrach ko'rdim-da. Endi u har bittasini agar ilm olgan umrini hisoblasa 50 yillik
ilm turibdi-da ustingda. Shuning uchun bemalol ishonsang bo'ladi. Endi kosmetologga kirib, topin, terini kestirib, nima qilish, bilmadim, bu na rezultat bor, na deylik. o'zini hurmat qilmagan To'g'ri. ayollar shunaqa qiladi. Bu odam o'zini hurmat qilish kerak, o'zini qadrlash kerak. Hozirgi kunda o'sha meditsina, umuman estetik sohasi ham biznesga aylanib ketyapti. Shuning uchun постоянно aytamanki, bu plastik xirurgiya bozor emas. Masalan, bunga kelib bozor qilish, masalan, bizda ko'p bo'ladi-da bunaqa narsa. Kelib bozor qiladi-da. Yo'q, bu narsa masalan biz osmondan olmaymiz narxini. O'zingiz ko'rdingiz, nima qimmat narsalar ishlatganimni, apparatlarimni, hammasi qimmat, komfort uchun. Ertaga izi qolmadi, izi umuman bilinmayapti 15 kunda. Juda ham zo'r izlar, xudo xolasa. Bundan ham umuman bilinmaydigan holatga keladi. Bularni tagida o'sha qimmat, yaxshi materiallar yotibdi. Endi bularning hammasi pul. Biz masalan hammasini osmondan olib, o'zimiz narx chiqarmaymiz. Shuning uchun To'g'ri. xalqimizga oxirgi o'sha gapingiz, ya'ni masalan qo'rqadigan, qilishni xohlaganlar bor. Ularga tam maslahatingiz bo'lsa, bemalol. Hurmatli ayollar, mani sizlarga aytadigan gapim, mana shu jarayonlarni hammasini muvaffaqiyatli o'tkazgan shu patsient sifatida har doim to'g'ri vrach tanlanglar. Agar nima deydi, bir o'zingizlarda shubha bo'ladigan bo'lsa, qo'rqmanglar. 5-6 ta vrach oldiga kiringlar. Ko'pgina vrachlar bilan maslahat qilinglar. O'zini hurmat qilgan vrach ko'rsatma bo'lmasa sizni operatsiya stoliga olmaydi. Agar mana aziz oldiga men ko'zim oldida nechta san'atkorlarni ko'rdim kelganini, nechta puli bor ayollarni kelganini ko'rdim, lekin kimnidir yuragini mazasi yo'q, kimnidir oqsili past, kimnidir qoni past. Shuning uchun u olmadi kategoriyasiga bu narsalar. Mana shu tarafdan ham o'sha vrachlarni fikrlab to'g'ri qaror qabul qilinglar. O'zini hurmat qilgan vrach hech qachon sog'lom bo'lmagan patsientni shu nima deydi, jarrohlik amaliyoti o'tkazmaydi unda. Siz sog'lom bo'lib kelsangizgina o'tkazadi va ko'rsatma bo'lmasa ham o'tkazmaydi. Sizga ko'rsatma bor dedimi vrach? Demak bor. O'zini hurmat qilgan vrach aytadi, mana shu joyingizda ko'rsatma bor. Shu joyni qilish kerak deb aytadi. Shuning uchun men vrach tanlashda adashmasliginglarni, mana shunaqa nima deydi, ishini xatosiz qiladigan. Endi to'g'ri, Albert Einstein nazariyasida, ehtimoliy nazariyasi deydi-yu, 1% force majeure holatlari bo'ladi-yu, 1% ga xato bo'lib qolishi mumkin. Buni masalan ko'pgina nimalarda ham aytishadi, tibbiyotlarda ham ko'p vrachlar aytishadi. 1% gina adashish bu hamma darsida bo'lishi mumkin, lekin baribir 99.9% to'g'ri qiladigan vrachlarni tanlashinglar, bu to'g'ri bo'ladi. Men o'sha yana italiyaliklar maqolni aytaman. Biz deydi boy emasmiz, arzon narsa xarid qilgan deydi-yu. 10 marta uni deformatsiya qilib, dabdala qilib, butun nima deydi, umringlarni, pulinglarni ortiqcha sarflagandan ko'ra, bitta to'g'ri vrach tanlanglar, mayli sifatli qilib bersin. Mana shunaqa jarayonga erishganinglarni o'zi ham menimcha bu katta yutuq deb o'ylayman. Sizlar uchun sifatli hayot bo'ladi degan maslahatlarni bergan bo'lardim sizlarga. Katta rahmat sizga. Xudo xolasa bundan ham chiroyli, go'zal bo'lib yuravering. Xudo xolasa yana 1 oydan keyin, 2 oydan keyin yana ko'rishamiz. Yana aytasiz nima bo'lganini, nima qilganini, rezultatni окончательныйsini 2-3 oylardan keyin bemalol patsientlarimizga, qiziquvchilarga albatta ko'rsatamiz. Hammalaringizga rahmat. Obuna bo'lishni unutmanglar. Hammalaringizni Xudo xolasa yangi kontentlar ulashib, xursand qilib turamiz. Bu albatta boshlanishi istoriya patsienti, ya'ni bir patsientni o'sha nima desam, operatsiya jarayonini aytib berishi. Endi bu rubrikani istoriya patsienti qilib olishni boshladik. Mana 1-sonimiz, xudo xolasa bundan ham ko'p bo'ladi. Har haftada bitta berib borishga harakat qilamiz. Sizlardan esa faqat qo'llab-quvvatlov, like, komment hamda podpiska. Hammalaringizga katta rahmat. Salomat bo'linglar.